Tinfini svetda. Ateyin bron-plonkani tinfini qilib yurmay aka. Spark mana. Svetini qarang. Ha, bu svet trendda va moda bo'lgan svetlardan biri. 2021-yilga hozirgina nomer taqib to'g'ri shu yoqqa kelyapti ekan. Prямо hozir chiqdi gaydan. Svejiy Peregon 650 ming so'mga 2021 Xmorda приятный svetlarda o'zini zavодской yumshoq diskalarda beskulchovoylar bor. Qarang. Plonkadagi kilelari ham qolibdi. Elektropaket, kojinniy salon, multi rul, bir tomoni podogref rul, 43 ming probeg va bu yerda ichlarini ko'ryapsiz. Podogref sideniyalari ham bor. 43 ming probeg 2021-yilga. Navrot LT komplektasiya, biroq eng kerakli narsalari bor. Beskulchovoy bor, pull start bor. Monitorni bitta Androidni zo'rini qo'yib olsangiz, yetadi chiqar. Va sizga yana nima kerak? Boshqa narsalarda o'zi unaqa ko'p ham ishlatilmaydi. Lekin narxi 650 ming so'm. Telefon qilyapsiz, egasi bilan narxini kelishib olamiz.